Yo salom mening qadrli obunachim. Bugungi videoda biza moblarga aylanishga harakat qilamiz. Qani ketdi. Oye, birinchi mobimiz bizni tovuq. Aha, aylandik. Endi tovuqqa aylanamiz. O, yaxshi, tovuqqa aylandik. Endi yo'lda davom etishimiz kerak. Yaxshi, yo'lda ketyapmiz. Xo'sh, yo'lda nima bor? O, ana yerda cho'chqa ko'ryapman. Hozir uni ham qobiliyatini olamiz. Oy. Xo'sh, endi cho'chqaga aylanishni navbati va cho'chqaga aylandik. Aylani uning bolasi. Aylandik. Qani ketdik. Mana biza cho'chqamiz. I he. Kamera. Oy, sigir. Sigirga aylanishga ham, nima qilyapman? Sigirga aylanishga ham harakat qilamiz. Harakat va faylo gapni вообще man gapirolmadim, vallahi. Harakat qildim. Xo'sh, sigirga aylanib oldik. Endi sigir ko'rinishida atrofni ko'zdan kechiramiz. O, qishloqcha. Endi men qishloqchaga borishim kerak. Bu yerda men jitel, mushuk va golemga aylanishim mumkin. Ha, yo'q, bu yerda hech nima yo'q ekan. Unda ketdik bu yerdan chiqib. Bu yerdan biroz somon olib ketamiz. Menga yetadi shuncha somon. Men hammasini terib oldim. Endi esa nima verstaga yasayman. Oy. Otvordim. Va endi biz mushuk va galemni qobiliyatlarini olamiz. Jitelni ham shuningdek. Ol qobiliyatini oldim. O, yaxshi. Bu xonada ham hech nima yo'q ekan. Afsuski bo'ldi. Mana bizni inverterda sigir вообще xunuk. Hozir boshqa narsaga aylanamiz. Aylanmasak ko'rasizlar. Nima turibdi. Xo'sh, endi bug'doyni esa nonga aylantirib qornimiz to'yishi uchun qornimiz to'yishini ta'minlaymiz. Unda tezroq nonga aylantirib olay. Yetadi menga shuncha non. Endi verstakni buzib atrofni ko'zdan kechirishim kerak. Bu narsa menga kerak emas. Men uni tashladim. Endi men nimaga aylanaman? Galemga aylanaman. Ha, yo'q, jitilga aylanaman. Jitilga do'stlar, meni aytib, men bu videoni olib bo'lib, keyin o'zim ovoz beryapman. Jitilday bagni qaranglar, borlaring. Meni kechirasizlar aybdorligim uchun. Bu videoni olib bo'lib, meni o'zim keyin kompyuterda ovoz beryapman. Shuning uchun do'stlar, uzr, kechirasizlar. Xo'sh, hech qanaqa uyda sandiq yo'q ekan. Endi men nima? Kuznetsasi nega sotilishmayapti? Nega bak bo'lyapti? O, yo'q, qotdi. A, bo'ldi. Bagim ketdi. Xo'sh, kuznets. O, shuncha narsa. Menga esa men galimga aylanib, bu galim bilan jang qilaman. Ur, sol, qoch. Qoch, onasini bolasidan. Tezroq balandga chiqib olishimiz kerak. Aha. Endi uni kelishini kutamiz. Kelyapti o'zi oyog'im. Endi biz buni o'ldiramiz. I. Ke qani. Na senga, na. Na, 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 na. O'l. Va o'ldirdik. Ko'rib turibsizlar. Golem bo'lib turib, golemni o'ldirdik. I. Bolalar, e'tibor bermaysizlar, tomog'im og'rigan. O'shaning uchun. Xo'sh, endi nima? Ha, yana non qilib olaman va yo'lga otlanaman. Xo'sh, versakni buzishchi. Aytgancha men versakdan cho'p va undan turli xil resurslar yasamoqchi edim. Qani unda yasaymiz. Let's go, versakni buzamiz. Let's go. Qani keling topamiz, yuguring. Oy, bitta zarbada cho'chqa minus. Cho'chqa go'shtini tashlab yuboramiz, chunki bu harom. Bizlar musulmonmiz. Xo'sh, buni bunaqa qilib olamiz va tezroq yuramiz. O sandiq, sandiqning ichida nima nima? Nima? Och. Old year non. Nega boshqa narsa kerak emas. Non o'zi yetadi. Unda aylanamiz atrof. Do'stlar, men hali bu qishloqchadan bet olmaganimga, ya'ni yotoq olmaganimga afsuslanaman. Tezroq yuramiz, ahvol qilamiz. Chunki men ko'proq moblarga aylanishim kerak. Bugungi video ham qisqa bo'lib qolmasligi kerak, ham ko'proq moblarga aylanishim. Yo'q, tushmaymiz. Qoch! Qoch bu yerdan. Uraman. Yo'qga. Yo'qga yuraman zombi. Yo'q, ketaman. Yo'q, turib ber. Ketaman men bu yerda. Do'stlar, bu yerda men bir daqiqa ham qololmayman. Men ketaman bu yerda. Nima qilyapman? Chiq tashqariga, hozir o'ldirib tashlashadi. Chiq. Aha, blok qo'yib chiqamiz. Oy. Blok sindirib chiqishimiz. Nima deyapman bolalar? Tezroq yurishimiz kerak. Oy, qo'y. Xo'sh. Men qo'yganim. Oy, qo'yam ochildi. Do'stlar, endi bu bizga kerak emas. Endi biz atrofga aylanamiz. Oh, jonim ketdi. Xo'sh, videoni уже 9-daqiqasi. Endi men navbatdagi aylanadigan mobim lama. Qobiliyatini oladigan mobim. Xo'sh, endi men nimaga aylanaman? Mushukka aylanamiz, chunki u tez yuguradi. Ko'ryapsizlar o'zi yugurishini. Do'stlar, videodagi ortiqcha ovozlarga e'tibor bermaysizlar. Meni o'zimdan kelayotgan ovozlarga. Okey. Tezroq yurish kerak. Do'stlar, men bunga hayron qoldim. Men bitta blokka sig'mas ekanman. Lekin mushuk bo'lib turib, mushuk bitta blok men sig'mas ekanman. Mana ko'rib turibsizlar do'stlar. Bitta blokka sig'mayapman. Bitta blokka umuman sig'mayapman. Qo'limga e'tibor bermaysizlar. Bu resource packni bagi ekan. Qo'rqyapti. Xo'sh, men seni o'ldiraman, haromi. O'lib ket. Buyoqqa. Davom etamiz. Xolid, Xolid. O'zi aytib beraman. Xolid, Xolid. Xolid, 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 Xolid. Bilmaydigan so'zlarim, joylarimga shunaqa. Короче, o'zimni qo'shib gapirib qo'yaman. E'tibor bermaysizlar. Qanaqasiga e'tibor bermasligim mumkin? O'zim aytib o'tiribman. O zombi. Endi biz zombiga qochach. Zombiga aylanish kerak, zombiga aylanish kerak. Xo'sh. Zombiga. Opak qotyapti. Zombi. Va biz zombiga aylandik. Qani o'zimiz tashqaridan ko'raylik. Ay, yo'q, ko'rmasa kim? Ur anani. Ur, sol. Mana boshimizga nimadir taqib qo'yganmiz. Yo'q, qoch, qoch, o'lasan, bular bilan o'lasan. O'ldiradi. Qoch, ikkita jon. Do'stlar, iltimos. Shu joyda video pauza. Do'stim, iltimos kanalimga obuna bo'ling va like bosing. Va biz videoni davom ettiramiz. Do'stlar, men bunday gapni bekorga aytmadim. Iltimos, shuncha mehnatni qadrlagan holda bitta like va obuna bosib qo'ying. Biz har terrorlar ortida sizlar bilan birga o'ynaymiz. Maza qilamiz, boshqa qilamiz. Biroq klipga qobiliyatini oldik. Agarda kanalim obunalari ko'p bo'lsa, Do'stlar, bu video qanaqa montaj qilinmagan, faqatgina xuddi ovoz videoga xolos. Lekin kerak joylari ham bor. Unga e'tibor bermang, iltimos. Mana bak, yana bitta bak. Shuncha zombini orasida ishlamay dedi. Asabim chiqadi mani. Sizlarning asablaring chiqsa, bunday ko'rsanglar. O'zim qilichda qiraman bularni. Portla. Voy, yetlaring. Yetishtirish kerak. Noni. Qanaqada sur. Xo'sh, yaqin orada skelet. Skelet degandaylar bormikin? Do'stlar, menga so'zlarim qishloqcha, e'tibor bermaysizlar deb umid qilaman. O skelet, oh no. O qobiliyatini oldik. Endi qochish kerak, surish kerak do'stlar. Xo'sh, do'stim. Endi bitta bekini olishim kerak. Do'stlar, mana skeletga ham aylana oldik. Endi biroz sarguzasht qilamiz. Ha, aytgancha do'stim, video qisqa bo'lib qolganida afsusdaman. Sizdan uzr so'rayman, do'stim. Kanalga obuna bo'lib qo'ying. Videoning ikkinchi qismi ham chiqishi mumkin. To'g'ri gaplar, yo'qlar bo'ldi. Bu skeletni nimagadir urdi. Yo'q, urdi. Urmadi, aniq urmoqchi bo'ldi. Xo'sh, do'stim, endi siz bilan xayrlashishga ham navbat keldimi deb o'ylayman. Xo'sh, Kamera, telefonim qotyapti, biroz parkur qilamiz. Oho, xayr, mening qadrli do'stim, keyingi videolarda ko'rishguncha joningizni ehtiyot qiling va sog' bo'ling. Xayr.